Hop, mana hamma tarolik kamizni videolarini qo'yishyapti, yopishtirish jarayonlarini hali hech kim shu kungacha qanaqa kesilishini, qanaqa to'g'ri qo'yishini ko'rsatishmadi hali. Kimdirlar 90 da kesadi, kimdirlar tarsopkada kesyapti. Biz budjetni qilib oson yo'lini topganmiz mana. Haz ko'rsat. Aka, bu oson yo'li o'zingizga bir yo'l tarafni qotirib olasiz. Mana 90 ga qo'yib qotirasiz. Surganda hammasi bir xil razmerda chiqishga kerak bo'ladi. 90 da har bittasi bar millimetrga o'ynash hisobiga bunda o'ynamaydi. Ikki tarafni qotgan bo'ladi. Arra ham 90 kesib bera oladi, ham sral turishiga. 90 ga kesayotganingizda arra ham o'ynaydi. Mana hammasi bir xil razmerda amlanib kesilgan. Hammasini shunday kesgansiz. Mana ko'rasiz, hammasi tekis ideal bo'lib chiqqan. Hamma yopishtirish jarayonini ko'rsatyapti, lekin hali hech kim